السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Men bugun Badr jangida qatnashgan sahobalardan Hazrat Osim ibn Adi radhiyallohu taala anhuni zikr etaman. Hazrat Osim otasining nomi Adi bo'lib, u Banu Ajlon ibn Harisa qabilasidan edi. Bu qabila Banu Zayd ibn Malik bilan ittifoqdosh edi. Hazrat Osim Banu Ajlonning sardori va Hazrat Man ibn Adining birodari edi. Hazrat Osimning kunniyati Abu Bakr sifatida bayon etiladi. Ba'zilar nazdida esa uning kunniyati Abu Abdullah, Abu Umar va Abu Amr sifatida ham uchraydi. Hazrat Osim o'rta bo'yli, sochlarini esa hino bilan bo'yar edi. Hazrat Osim o'g'lining nomi Abul Bardo, qiziniki esa Sahla edi. U Hazrat Abdurrahman ibn Avfga turmushga chiqqan. Bu turmushdan uning 4 ta farzandi, 3 o'g'il, Umar, Man, Zayd va bir qiz Amatur Rahman Sug'ra bo'lgan. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Badr tomon jo'naganlarida Hazrat Osim ibn Adini Quba hamda Madinaning yuqoridagi qismi Oliyaga amir etib tayinlaganlar. Yana bir boshqa rivoyatga ko'ra, Ravha nomli joydan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Hazrat Osimni Madinaning yuqori qismiga amir etib tayinlab, Madinaga qaytarib yuborganlar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Hazrat Osimni Madinaga qaytib yubordilar. Ammo uni Badr jangida qatnashgan sahobalar jumlasidan sanab, o'ljadan ham ulushini ajratdilar. Sirat Xotimun Nabiyinda bu voqea tafsilotini Hazrat Mirza Bashir Ahmad sohib quyidagicha yozganlar. U zot sallallohu alayhi va sallam Madinadan chiqayotib, o'z orqalarida Abdullah ibn Ummi Maktumni Madinaga amir etib tayinlagan edilar. Biroq u zot sallallohu alayhi va sallam Madinadan 36 kilometr uzoqlikdagi Ravha nomli joyga yetib borganlarida ehtimol Hazrat Abdullah bir ko'zi ojiz kishidir va Quraysh lashkarining kelish xabari to'g'risida ovozi ham tarqalgan. Shuning uchun u zot sallallohu alayhi va sallam yo'qliklarida Madinadagi ma'muriy ishlar mustahkam bo'lib tursin deb o'ylab Abu Lubaba ibn Munzirni Madinaga amir etib tayinlab qaytarib yubordilar. Va Abdullah ibn Maktum to'g'risida u faqat namozlarga imom bo'lib tursin, ammo ma'muriy ishlarni Abu Lubaba boshqaradi deb buyurdilar. Madinaning yuqori qismi Quba uchun u zot sallallohu alayhi va sallam Hazrat Osim ibn Adini alohida amir etib tayinladilar. Hazrat Osim
Uhud va Xandaq bilan birga barcha g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birgalikda ishtirok etgan. Hazrat Osim 45-hijriy yili Hazrat Muaviya hukmronligi davrida vafot etgan. Vafot etgan paytida u 115 yoshda edi. Ba'zilarga ko'ra u 120 yoshda vafot etgan. Hazrat Osimning o'lim vaqti yaqinlashganda uning uydagilari yig'lay boshladilar. Shunda u dedi: "Men uchun yig'lamanglar. Zero men uzoq umr hayot kechirdim." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalarga Tubuk g'azoti uchun tayyorlikka buyurganlarida u zot sallallohu alayhi vasallam boy davlat sahobalarga Alloh taolo yo'lida mol davlat hamda suvari taqdim etishga chaqiriq tashladilar. Shunda turli kishilar o'z imkoniyatlariga yarasha qurbonlik taqdim etdilar. Hazrat Abu Bakr radhiyallohu taolo anhu o'z uylaridagi butun mollarini olib keldilar. U 4000 dirham edi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Hazrat Abu Bakrdan o'z uyingizdagilar uchun ham biror narsa qoldirdingizmi deb so'raganlarida u zot uydagilar uchun Alloh taolo va uning payg'ambarini qoldirib keldim dedilar. Hazrat Umar radhiyallohu taolo anhu o'z uylaridagi yarim molini olib keldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hazrat Umardan o'z uyingizdagilar uchun ham biror narsa qoldirdingizmi deb so'radilar. U zot javoban yarmini qoldirib keldim dedilar. Hazrat Abdurrahman ibn Avf 100 uqiya berdi. Bir uqiya 40 dirhamga barobardir. U zot sallallohu alayhi vasallam dedilar: Usmon ibn Affon va Abdurrahman ibn Avf yerda Alloh taolaning xazinalaridan bir xazinadirlar. Ular Alloh taolo uchun sarf qilishadi. Shu asnoda ayollar ham o'z taqinchoqlarini taqdim etdilar. Hazrat Osim ibn Adi ushbu payt 70 vasaq xurmo taqdim etdi. Bir vasaq 60 so'ga barobardir. Bir so' esa 2,5-3 kilogramga yaqindir. Shu jihatdan xurmolar og'irligi taxminan 10,500 kilogramga teng edi. Nima bo'lganda ham Hazrat Osim ushbu asnoda o'zida bor xurmoni taqdim etdi. Bu katta miqdordagi xurmo edi. Hazrat Osim ibn Adi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ziror masjidini buzish uchun jo'natgan sahobalardan biri edi. Bu voqeaning tafsiloti quyidagicha. Hazrat Ibn Abbosdan rivoyat qilinadi. U deydi, Banu Amr ibn Avf Quba masjidini qurdilar. Ular payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga u zot sallallohu alayhi vasallam bu yerga tashrif buyurib, bu yerda namoz o'qisinlar deya xabar jo'natdilar. Banu G'anam ibn Avfning ba'zi kishilari bu masjidni ko'rib, biz ham Banu Umar qurgan masjiddek bir masjid quramiz dedilar. Abu Amr fosiq, ashaddiy muxolif hamda isyonchi kishi edi. U shunday dedi: Sizlar ham bir masjid quringlar va qo'ldan kelgancha unda qurol aslaha ham to'planglar. Bu joyni fitna fasod markazi qilish niyati bor edi. Yana dedi: Men Rim podshosi Qaysar oldiga ketmoqdaman. U yerdan rimliklar lashkarini olib kelib, Muhammad sallallohu alayhi vasallam va uning sheriklarini bu yerdan haydab chiqaraman. Masjid tayyor bo'lganda ular payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xizmatlariga hozir bo'lib, biz bemorlar hamda nogironlar uchun masjid qurdik. Zero ular namoz o'qish uchun ko'proq olis yo'l bosolmaydilar dedilar. Shuningdek, u zot sallallohu alayhi vasallam tashrif buyurib, unda namoz o'qisinlar deya iltimos qildi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dedilar: Men hozir safarga tayyorgarlik ko'rmoqdaman. Xudo xolasa qaytib kelgach, unda namoz o'qitaman. Bu Tubuk g'azoti safari edi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Tabuk g'azotidan qaytganlarida Madinadan biroz uzoqlikdagi Zion nomli joyga tushdilar. U yerdan Madina 1 soatlik yo'ldir.
u yerda u zot sallallohu alayhi vasallamga Zirar masjidi to'g'risida vahiy nozil bo'ldi. Qur'onning Tavba surasida uning zikri bor. Vallazina ittaxazu masjidan ziraran va kufran va tafriqan baynal mu'minina va irsadan liman haraballoha va rasulahu min qablu va la yahlifunna in aradna illa al-husna vallohu yashhadu innahum lakazibun. Ya'ni kulfat berish, kufrni tarqatish, mo'minlar orasida nifoq solish va Alloh hamda uning payg'ambariga qarshi oldindan urush olib borayotgan kimsaga pistarma uchun bir masjid bino qilgan kimsalar, ular albatta biz faqat yaxshilikni maqsad qilgan edik deb qasam ichadilar. Holbuki ular g'irt yolg'onchi ekanliklariga Alloh guvohlik beradi. U zot sallallohu alayhi vasallam mazkur vahiydan so'ng Malik ibn Daxsham va Ma'an ibn Adini chaqirtirib Zirar masjidini buzishni buyurdilar. Ba'zilar rivoyatiga ko'ra Hazrat Osim ibn Adi, Amr ibn Sakan hamda Hazrat Hamzani shahid etgan Vahshiy va Suvayd ibn Abbosni ham ushbu maqsad uchun yuborganlar. Zarqoniy sharhida shunday qayd etiladi: ehtimol payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dastlab 2 kishini yuborganlar, so'ngra yana 4 kishini ularga yordamlashish uchun yuborganlar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularga bu masjidni buzib, yoqib yuborishni buyurdilar. Bu kishilar tezlik bilan Banu Solim qabilasiga yetib borishdi. Bu qabila Malik ibn Daxsham qabilasi edi. Hazrat Malik ibn Daxsham Hazrat Ma'anga shunday dedi: "Siz menga bir oz vaqt bering, men uydan olov olib kelay." Chunonchi u kishi uydan xurmoning qurigan shoxiga olov tutashtirib keldi. Shom va xufton namozi oralig'ida Zirar masjidiga borib, uni yoqib yuborib, yer bilan yakson qilishdi. Bu voqeaning bir oz qismini men oldin Hazrat Malik ibn Daxshimni zikr etganimda aytib o'tganman. Qisqasi o'sha payt masjidni qurgan kishilar u yerda mavjud edilar. Ammo olov ko'tarilgandan so'ng ular har tomonga tarqalib ketishdi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam qayta Madinaga tashrif buyurganlarida u joyni Osim ibn Adiga bermoqchi bo'ldilar. Biroq Hazrat Osim ibn Adi u joyni olmayman deya uzr so'radi. Zero u haqda Alloh taolo nozil qilinadigan narsani nozil qilib qo'ydi. Ya'ni u shunday joydirki, Alloh taolaga u yerdagi bino yoqmagan. Shuning uchun men xohlamayman dedi. So'ngra Nabiy sallallohu alayhi vasallam u joyni Hazrat Sobit ibn Akramga berib qo'ydilar. Unda yashash uchun uy yo'q edi. Osim ibn Adi: "Menda uy ham bor, yana u joyni ko'nglim xohlamayapti" deb uzr so'rab, yaxshisi shuki, bu joyni Sobit ibn Akramga berib qo'yinglar. Zero uning uyi yo'q, u yerga uy qurib oladi dedi. Demak, Nabiy sallallohu alayhi vasallam Zirar masjididagi joyni Hazrat Sobit ibn Akramga berib qo'ydilar. Ibn Ishoqqa ko'ra, Zirar masjidini qurgan munofiqlarning nomlari quyidagicha: Xazon ibn Xolid, Mo'tab ibn Qushayr, Ubad ibn Hunayf, Jariya ibn Amir va uning ikkala o'g'li Majma ibn Jariya va Zayd ibn Jariya, Nufayl ibn Haris, Yaxzal ibn Nu'man. Bularning barchasi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam fosiq deb nom qo'ygan Abu Amir Rahabga qo'shilishgan edilar. Hazrat Masih Maud alayhissalom bir marotaba Dehliga borganlarida Dehlidagi jome masjidini ko'rib, bu nihoyatda go'zal masjiddir. Ammo masjidlarning haqiqiy ko'rkamligi binolar bilan emas, balki ixlos bilan namoz o'qiydigan namozxonlar bilandir dedilar. Yana dedilar, aks holda bu barcha masjidlar hovillab turibdi. U davrdagi ko'pgina masjidlar shunday vayronaga aylangan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning masjidlari kichkina bo'lib,
uning usti xurma shoxlari bilan yopilgan edi. Yomg'ir yoqqanda undan chaqa o'tar edi. Masjidning ko'rkamligi namozxonlar bilan bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamonlarida dunyodorlar ham bir masjidni qurgan edilar. U Alloh taolaning buyrug'iga binoan buzib tashlandi. Uning nomi Zirar masjidi, ya'ni zarar yetkazuvchi masjid edi. U masjid yer bilan yakson qilindi. Masjidlar borasida ular taqvo uchun qurilsin deb buyurilgan. Demak, masjidning haqiqiy mazmun mohiyati ana shundaydir. Bugungi kunda musulmonlarning bir guruhi masjidlarni obodonlashtirishga e'tibor qaratmoqda. Ajablanarli narsa shuki, bu qiziqish ham Hazrat Masih Maud alayhissalomning kelishlaridan keyin paydo bo'lgan. Ya'ni agar biroz qiziqish paydo bo'lgan bo'lsa ham, zohiriy jihatdan e'tibor qaratilayotgan bo'lsa ham, u Hazrat Masih Maud alayhissalom davolaridan so'ng paydo bo'lgan. Ular juda go'zal masjidlarni qurishadi. Ular juda e'tibor berib masjidlar qurishadi. Uni obod qilishga ham shu kunlarda Pokistonda e'tibor qaratmoqdalar. Ammo bu masjidlar taqvodan xolidir. Alloh taolo Zirar masjidini buzishga buyurgan edi. Undan keyingi oyatlarda Alloh taolo ochiq-oydin haqiqiy masjid taqvo asosida qurilgan masjiddir deb oydinlashtirgan. Ammo g'ayri ahmadiy ulamolar o'zlarining o'y fikricha masjidlarda turib Hazrat Masih Maud alayhissalomga qarshi haqorat so'zlarni so'zlash, nopok hamda jirkanch tilni ishlatish va jamoatni so'kishni taqvo deb tushunishadi. Faqat bu bilan cheklanmay, bunday voqealar ham yuz beradiki, bu masjidlardagi imomlik hamda firqalarning ixtilofi bois ham o'zaro janjallashishadi. Hozir bunday voqealar masjidlardagi janjallashish, bir-birini so'kish ijtimoiy tarmoqlar vositalari orqali ham tarqalib turadi. Demak, bu barcha narsalar ularda taqvo yo'q ekanligidan hamda ularning masjidlarida masjidning chinakam haq huquqlari ado etilmayotganidan dalolat beradi. Ularning amallaridan biz ahmadiylar ham saboq olishimiz kerak. Masjidlarimiz taqvo asosida bo'lsin deya harakat qilmoqimiz lozim. Biz masjidlarga taqvoni nazarda tutgan holda ularni obod qilish uchun borgucha bo'laylik. Demak, agar bu narsa qoyim bo'lib tursa, unda shu chinakam haqiqatdir. Qachongacha bu qoyim bo'lib tursa, o'sha paytgacha biz Xudo xolasa Alloh taolaning fazl marhamatlariga voris ham bo'lib turamiz. Birinchi xalifa radhiyallohu taala anhu bu haqda shunday deydilar: Liman haraballoha degan so'zlarda Abu Omir tomon ishora qilingan. U nasroniy edi. Uning makr hilalaridan biri shu ediki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu masjidda namoz o'qib olsinlar. Shundan keyin bir necha musulmonlar bu yerga kelishadi. Shunday qilib men musulmonlar jamoatini bo'lib yuboraman. Abu Omir o'zining bir tushini ham mashhur qilgan edi. U deydi: men tushimda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni vahidan, toridan, sharidan, ya'ni Alloh taolo saqlasin, quvilgan hamda yakka muhov holatida vafot etganini ko'rganman. Nabiy sallallohu alayhi vasallam uning bu tushini eshitganlarida shunday dedilar: u rost aytadi, uning tushi to'g'ri. Darhaqiqat tushda u o'zining ahvolini ko'rgan. Chunonchi xuddi shunday ro'y bergan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu haqda hech kimning nomini tilga olmaganlar. Nomni tilga olmaslikning hikmati shu ediki, agar kelgusida ham biron bir kishi shunday qilsa, u ham xuddi shunday oqibatga duch keladi. Biz kuzatamizki, bugungi kunda ham dushmanlar xuddi shunday oqibatga uchrab kelmoqdalar. Zikr qilinadigan ikkinchi sahobaning nomi Hazrat Amr ibn Ofdir. Hazrat Amrning nomi Umayr sifatida ham uchraydi. Otasining nomi Of edi.
Hazrat Amarning kunniyati Abu Amr bo'lib, Makkada tavallud topgan. Ibn Sa'dga ko'ra, bu sahaba Yamanlik edi. Sirat navislar, tarixchilar va muhaddislar bu sahabaning nomi to'g'risida turli o'y-fikrlar bildirganlar. Bu sahaba to'g'risida ko'proq chalqish ma'lumotlar uchraydi. Chunonchi Imom Buxoriy, Ibn Ishoq, Ibn Sa'd, Alloma Ibn Abdul Bir, Alloma Ibn Asir Jazri va hokazolar uning nomini Amr deb qayd etganlar. Ammo Ibn Hisham, Musa ibn Uqba, Abu Mashar, Muhammad Umar Vaqidi va hokazolar esa uning nomini Umayr deb yozganlar. Alloma Badruddin Ayni va Alloma Ibn Hajar Asqaloni bular ikkalasi Sahih Buxoriyga sharh yozishgan. Ularga ko'ra Amr bin Auf va Umayr ibn Auf ikkalasi bir kishining nomidir. Imom Buxoriyga ko'ra Hazrat Amr ibn Auf Ansari Qurayshning Banu Amir ibn Loy qabilasi bilan ittifoqdosh bo'lgan. Ibn Hisham va Ibn Sa'd uni Qurayshning Banu Amir ibn Loy qabilasidan bo'lganini aytishadi. Buxoriyga sharh yozgan Alloma Badruddin Ayni bu ikkala mulohazani shunday muvofiqlashtirgan. U deydi, dar haqiqat Hazrat Amr ibn Auf Ansarilar qabilasi Aus yoki Xazrajdan bo'lgan. U Makkaga borib istiqomat qilgan. U yerda ba'zi kishilar bilan ittifoqdosh ham bo'lgan. Shu jihatdan u Ansari ham, Muhojir ham bo'ldi. Hazrat Amr ibn Auf ilk islomni qabul qilganlardan sanaladi. Hazrat Amr ibn Auf Makkadan Madinaga hijrat qilib kelganida Quboda Hazrat Kulsum ibn al-Hadim uyida istiqomat qildi. Hazrat Amr ibn Auf Badr, Uhud, Xandaq va boshqa barcha g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Hazrat Amr bin Auf Hazrat Umar xalifaligi davrida vafot etgan. Uning janoza namozini Hazrat Umar radhiyallohu taala anhu o'qitganlar. Navbatdagi sahobaning nomi Hazrat Ma'an ibn Adidir. Hazrat Ma'an Ansarilar qabilasi Banu Amr ibn Auf bilan ittifoqdosh edi. Hazrat Ma'an Hazrat Osim ibn Adining birodari edi. Bu haqda yuqorida zikr etilgan. Hazrat Ma'an 70 nafar Ansari bilan Aqaba bay'atida ishtirok etgan. Hazrat Ma'an islomni qabul qilishdan oldin arabcha yozishni bilar edi. Holbuki u payt juda kam kishilar arabcha yozishni bilar edilar. Hazrat Ma'an Badr, Uhud, Xandaq va boshqa barcha g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga ishtirok etgan. Hazrat Zayd ibn Xattob Makkadan Madinaga hijrat qilib kelganida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hazrat Ma'an ibn Adi hamda Zayd ibn Xattob o'rtasida birodarchilikni o'rnatganlar. Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu shunday deydilar: Nabiy sallallohu alayhi vasallam vafot etganlarida men Hazrat Abu Bakrga siz bizning Ansari birodarlarimiz oldiga biz bilan birga yuring dedim. Chunonchi biz borganimizda ulardan ikki Badr g'azotida ishtirok etgan solih kishilarni uchratdik. Men bu haqda Urva ibn Zubayrga aytib bersam, u dedi. Ular Hazrat Ubaym ibn Saida hamda Hazrat Ma'an ibn Adi edi. Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhuning yuqoridagi rivoyati tafsilotlari Buxoriyning yana bir rivoyatida ham mavjud. Men uning biroz qismini taqdim etaman. Hazrat Ibn Abbos rivoyat qilib shunday deydi: Men muhojirlardan bir necha kishiga Qur'on o'qishni o'rgatar edim. Ulardan biri Abdurrahman ibn Auf edi. Bir marta men uning Minodagi uyida edim. U esa Umar ibn Xattob oldiga borgan edi. Bu voqea Hazrat Umar oxirgi haj qilgan paytidagidir. Hazrat Abdurrahman ibn Auf qaytib kelganda shunday dedi: Koshki edi
siz ham bugun Amirul Mo'minin huzuriga kelgan kishini ko'rsangiz edi. U kishi kelib shunday dedi: "Ey Amirul Mo'minin, siz falonchi kishi to'g'risida eshitdingizmi? U Umardan so'ng falonchaga bay'at qilaman deyapti." Ya'ni Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhuning xalifaligi davrida men Hazrat Umardan keyin falonchaga bay'at qilaman dedi. So'ngra u kishi dedi: "Allohga qasamki, Abu Bakrga qilingan bay'at g'ala g'avurda ro'y bergan edi." Ya'ni u kishi nafaqat Hazrat Umardan keyin bo'ladigan bay'atni izhor etdi, balki Hazrat Abu Bakr to'g'risida ham Alloh taolo saqlasin, to's to'palanda xatolikka yo'l qo'yilib bay'at qilingan. Shunday qilib unga xilofat maqomi berilgan dedi. Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu buni eshitib norozi bo'ldilar. U zot radhiyallohu ta'ala anhu dedilar: "Agar Xudo xolasa men bugun oqshom payti odamlar orasida turaman va ularning ishlarini zo'ravonlik bilan o'z qullariga olmoqchi bo'lgan kishilar haqida ogohlantiraman." Hazrat Abdurrahmon deydi: "Men dedim: ey Amirul Mo'minin, bunday qilmang. Zira hajda ommiy kishilar hamda bezorilar ham to'planishadi. Siz ularning oldida turganingizda ana shu kishilar zo'ravonlik bilan atrofingizga to'planib olishadi. Men qo'rqamanki, bu kishilar siz aytgan gaplaringizni tushunmay, ularga noto'g'ri izohlar berib tarqatib yuborishadi. So'ngra u gaplar izohsiz ham qolib ketadi. Siz Madinaga yetib borguningizga qadar kutib turingiz. Ushbu kunlar haj kunlari edi. Zero Madina hijrat va sunnat maqomidir. Siz u yerda oliyjanob hamda yaxshi kishilarni alohida ajratib, ularga nima demoqchi bo'lsangiz, xotirjamlik bilan aytasiz. Bilim egalari sizning gapingizni tushunishadi va uni o'z o'rniga ham qo'yishadi. Ular o'zlaricha izohlar bermaydi." Shunda Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu dedilar: "Mayli, to'g'ri. Xudoga qasamki, Madinaga borib birinchi xutba uchun turganimda bu narsani aytaman." Hazrat Ibn Abbos deydi: "Biz Madinaga Zulhijjaning oxirida yetib bordik. Juma kuni quyosh biroz tekdan g'arbga oqqanda biz ertaroq masjidga kelib qoldik. Masjidga yetib borganimda Said ibn Zaydni minbar yonida o'tirganini ko'rdim. Men ham uning yonida o'tirib oldim. Mening tizim uning tizzasiga tegib turgan edi." Hazrat Ibn Abbos to'liq tafsilotlarni aytib bermoqda. Hali qisqa vaqt o'tgan ediki, Hazrat Umar ibn Xattob uydan chiqdilar. Men u zotning kelayotganini ko'rdim. Men Hazrat Said ibn Zaydga dedim: "Bugun u zot xalifa bo'lgandan beri aytmagan gapni aytadi." Said ibn Zayd mening gapimga hayron bo'ldi. Yana dedi: "U zot oldin aytmagan gapni bugun aytadi deb umid qilmayman." Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu minbarda o'tirib oldilar. Azon chaqirguvchi kishi azonni tugatganda u zot turib olib Alloh taolaga loyiq maqtovlarni aytdi. Shundan so'ng dedilar: "Men sizlarga bir shunday gapni aytmoqchimanki, buni aytish menga buyurilgan edi. Bilmayman, ehtimol bu gap mening o'limim oldidagi gap bo'lar. Shuning uchun kimda kim bu gapni tushunsa va uni yaxshilab esda saqlab qolsa, uning tuyasi uni qayragacha olib borsa, bu gapni yetkazsin. Ya'ni bu gaplarni qayrgacha imkoni bo'lsa, u yergacha yetkazinglar. Kimda kim men bu gapni yaxshi tushunmadim deb gumon qilsa, u uchun men haqimda yolg'on gapirish joiz emas. Ya'ni noto'g'ri gapni yetkazmanglar." So'ngra Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu dedilar: "Alloh taolo Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni haqqoniylik bilan jo'natgan, u zotga shariat ahkomlarini nozil qildi. Shundan so'ng
ba'zi ahkomlarni zikr etdilar. Bu ahkomlar to'g'risida batafsil yozilgan. Men uni qoldiraman. Yana Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu dedilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam meni Hazrat Isa alayhissalomni maqtashda mubolag'a qilganidek bo'rtirib maqtamanglar. Men haqimda u Allohning bandasi va elchisidir deb aytinglar, deb aytdilar. Shundan so'ng Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu dedilar, menga xabar yetganki, sizlardan birontangiz Hazrat Abu Bakrga xilofa shunchaki topilgan edi degan. U zot radhiyallohu ta'ala anhu dedilar, u kishi Hazrat Abu Bakr to'g'risida ham shunday degan va men haqimda Xudoga qasamki, agar Umar ko'z yumsa, men faloncha kishiga bay'at qilaman deydi. Biror kishi Hazrat Abu Bakrga tuz topilganda bay'at qilingan va u shu yo'l bilan xalifa bo'lib qoldi degan aldovda qolmasin. Hammangiz eshiting, to'g'ri, u bay'at aslida shunday ahvolda bo'lgan edi. Ammo Alloh taolo bu tuz topilgandagi bay'at ziyonidan saqlab turdi. U g'ala-g'ovurda bo'lgan bo'lsa ham to'g'ri edi. Tuz topilganli vaziyat yuz bergan edi. Ammo uning yomonligidan Alloh taolo saqladi. Sizlar orangizda odamlar tuyalarga minib oldiga keladigan Abu Bakr kabi hech kim yo'q. Ya'ni u zot yetgan ixlos va taqvo me'yori boshqa hech kimda yo'q edi. Hamda u kishi nihoyatda boamal olim edi. Shundan so'ng u zot radhiyallohu ta'ala anhu dedilar, kimda kim musulmonlar maslahatisiz biror kishiga bay'at qilsa, unga bay'at qilmasin. Ya'ni oldingi bo'lgan bay'at maslahat bilan bo'lgan edi. Kimdir musulmonlarning maslahatisiz birovga bay'at qilsa, na bay'at qilingan kishiga, na bay'at qilgan kishiga bay'at qilinsin. Zero u kishi o'zini o'ldirib qo'ymasin. Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu dedilar, dar haqiqat bizning voqeamiz shunday yuz bergan edi. Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni vafot ettirganida ansoriylar bizga qarshilik qildilar. Biz barchamiz Saqifa Banu Soydada to'planib, Ali, Zubayr va ular ikkalasi bilan birga bo'lgan muxolif hamda muhojirlar Abu Bakr huzuriga keldik. Men Abu Bakrga dedim, Abu Bakr ketdik. Biz ansoriy birodarlarimiz oldiga boraylik. Biz ansoriylar to'g'risida gaplashib ketayotgan edik. Ya'ni ular qanaqa gaplar gapirmoqdalar. Biz ularga yaqinlashganimizda biz ulardan ikki solih kishini uchratdik. Men yuqorida bir boshqa rivoyatni aytib o'tgan edim. U rivoyatga ko'ra bular uchratgan ikki solih kishidan biri Ma'an ibn Adi edi. Qisqasi, ansoriylar qaysi fikrga ham fikr bo'lgan bo'lsalar, yo'lda uchratgan ikki kishi uni zikr qildi. Yana ular dedilar, ey muhojirlar jamoati, sizlar qayerga bormoqchisizlar? Biz ularga dedik, biz ansoriy birodarlar bilan uchrashmoqchimiz. Ulardan biri Ma'an ibn Adi edi. Ular dedilar, u yerga asla bormanglar. Bu sizlar uchun yaxshidir. Sizlar qanaqa maslahatlashmoqchi bo'lsangiz, o'zlaringiz maslahatlashib olinglar. Hazrat Umar deydi, men dedim, Allohga qasamki, biz albatta ular oldiga boramiz. Biz bu so'zlarni aytib, u tomon ketib qoldik. Biz Banu Soyda chodirida ular oldiga yetib bordik. U yerda xilofat saylovi to'g'risida ansoriylar bilan Hazrat Abu Bakr va Hazrat Umarning uzoq muddat bahsi bo'ldi. Bu haqda tafsilotlar juda ko'p. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu ta'ala anhu bayon etgan bir necha tafsilotlarni aytib beraman. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu ta'ala anhu bu voqeani zikr etib deydilar,
payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam vafot etganlarida sahobalar 3 guruhga bo'linib ketishgan edi. Bir guruh shunday mulohazada ediki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'ng islomiy tizimni o'rnatish uchun albatta bir kishi bo'lishi kerak. Ammo payg'ambarning izn irodasini uning oila a'zolarigina yaxshiroq tushuna olishadi. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oila a'zolaridan biror kishi tayinlanishi lozim. Ya'ni bir guruh payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oila a'zolaridan bir kishi bo'lishi kerak, boshqa oiladan bo'lmasligi kerak derdi. Ularning o'y fikricha, agar biror boshqa oiladan bir kishi tayinlansa, kishilar unga bo'ysunmaydilar. Natijada tizim buziladi. Oila a'zolaridan murod farzandlar hamda yaqin qarindoshlaridir. Agar u zot sallallohu alayhi vasallam oilalaridan biron kishi xalifa etib tayinlansa, kishilar chin qalbdan unga itoat etishadi. Zero odamlar bu oilaga bo'ysunishga odatlanganlar. Xuddi bir podshohga odamlar bo'ysunishga odatlangan bo'ladilar. Ammo u vafot etganida, uning o'rniga o'g'li o'tirganida unga ham chin qalbdan itoat etishadi. Ikkinchi guruh payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning oila a'zolaridan bo'lish shart emas deb o'yladi. Ularning fikricha payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir o'rin boshliqlari bo'lishi kerak. Kim bunga eng loyiq bo'lsa, unga topshirib qo'yish kerak. Bu guruh esa ikkiga bo'lindi. Ikkala guruh bu narsada ham fikr ediki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning biror o'rin boshlig'i bo'lishi kerak. Ammo u kishi kimlardan bo'lishi kerakligi haqida qarama-qarshilik bor edi. Bir guruhning fikricha, kimlar eng uzoq muddat u zot sallallohu alayhi vasallam ta'limlari ostida bo'lgan bo'lsalar, ular ya'ni muhojirlar bunga haqliroqdirlar. Muhojirlar ichidan ham Qurayshlardan bo'lishi kerak. Ularga arablar bo'ysunishga tayyordir. Ikkinchi guruhning fikricha, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Madinada vafot etganlar va Madinada esa ansoriylar kuchlidirlar. Shuning uchun bu ishni ular yaxshi boshqara olishadi. Qisqasi, muhojir va ansoriylar o'rtasida ixtilof yuz berdi. Ansoriylar fikricha, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ma'muriy ishlarga tegishli haqiqiy hayotlarini bizning oramizda o'tkazgan edilar. Makkada hech tizim yo'q edi. Shuning uchun hukumat ma'muriy ishlarini biz yaxshiroq boshqara olamiz. Xilofatga biz haqlimiz. Bizdan boshqa hech kimning haqqi yo'q. Ularning ikkinchi dalili shu ediki, bu hudud biznikidir. Zaten bizning gapimiz odamlarga ta'sirchan bo'la oladi. Muhojirlarning so'zi ta'sirli bo'la olmaydi. Demak, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning o'rinbosarlari bizdan bo'lishi kerak. Muhojirlardan bo'lmasligi lozim. Buning aksincha muhojirlar shunday aytishar edi. Biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga qancha uzoq muddat bo'lgan bo'lsak, ansoriylar o'shancha uzoq muddat u zot sallallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lmaganlar. Shuning uchun dinni tushunish uchun qanchalik iste'dod salohiyat bizda bo'lsa, o'shanchalik ansoriylarda yo'q. Bu qarama-qarshilik bo'yicha boshqa kishilar hali mulohaza yuritayotgan edi va ular hali hech bir natijaga erishmagan ham edilarki, ansoriylar yonini oladigan guruh Banu Saida hovlisida to'planib bu haqda maslahatlasha boshlashdi. Xazraj qabilasining boshlig'i va raislardan bo'lgan Sa'd ibn Ubada to'g'risida u xalifa bo'lsin deya odamlar ham fikr bo'lganlar. Chunonchi ansoriylar o'zaro gaplashib, bu yurt biznikidir, yerlar biznikidir, mol-mulk biznikidir. Islom uchun foydasi shuki,
bizdan biror kishi xalifa etib tayinlansin va bu mansab uchun Sa'd ibn Ubadadan boshqa hech kim loyiq emas. Bu suhbatlar bo'layotganda ba'zilar agar muhojirlar bu qarorni tan olmasalar, unda nima bo'ladi deb savol berdilar. Bunga javoban birov shunday dedi: u holda biz aytamiz, minna amirun va minkum amir. Ya'ni bitta amir bizdan, bitta amir sizlardan. Sa'd o'ta aqlli kishi edi. U dedi, bu birinchi kamchilikdir. Ya'ni ansoriylar kimni xalifa etib tayinlamoqchi bo'lsalar, u o'zi buni birinchi kamchilik deb atadi. Yo bizdan xalifa bo'lishi kerak, yo sizlardan xalifa bo'lishi kerak. Minna amirun va minkum amirun deb aytish xilofat tushunchasini tushunmaslikdir. Bundan islomga zahmat yetkazamiz. Bu maslahatdan so'ng muhojirlarga xabar yetganida ular ham tezroq u yerga yetib keldilar. Yuqorida zikr etilganidek, Hazrat Umar, Hazrat Abu Bakr va boshqa bir necha kishilar u yerga yetib keldilar. Zero ular agar muhojirlardan biror kishi xalifa bo'lmasa, arablar ularga bo'ysunmaydilar. Gap faqat Madinaga tegishli emas, balki butun Arabistonga tegishli deb o'ylar edilar. Shubhasiz Madinada ansoriylar kuchlaydi. Ammo butun Arabiston Makkaliklar buyukligi hamda ularning davrug'ini tan olishar edi. Demak, muhojirlar agar hozir ansoriylardan bironta kishi xalifa etib tayinlansa, Arabistonlar sinovga tushadi. Ehtimol ulardan ba'zilari sinovdan o'tmasalar kerak deb o'ylashar edi. Chunonchi barcha muhojirlar u yerga kelishganda ular orasida Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar va Hazrat Abu Ubayda ham bor edi. Hazrat Umar deydilar, men shu fursat uchun bayon etishga kuchli nutqni o'ylagan edim. Mening niyatim bor ediki, men u yerga borishim bilanoq shunday nutq qilamanki, barcha ansoriylar dalillarimga qoyil qolishadi. Ular ansoriylar o'rniga muhojirlardan birontasini xalifa etib saylashga majbur bo'lib qolishadi. Ammo biz u yerga yetib borganimizda Hazrat Abu Bakr nutq qilish uchun turib oldilar. Men o'z qalbimda bu kishi nimani bayon eta oladi deb o'ylagan edim. Ammo Xudoga qasamki, men qancha narsalarni o'ylagan bo'lsam, ularning barchasini u kishi aytib berib qo'ydi. Bundan tashqari ham o'z yonidan ko'p dalillarni keltirdi. Shunda men Abu Bakr bilan bellasha olmasligimga ko'zim yetdi. Qisqasi, muhojirlar hozir Quraysh'dangina amir bo'lish kerakligini bildirdilar. Yana Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning al-a'immatu min Quraysh degan hadislarini taqdim etishdi. Ya'ni imomlar Qurayshdan bo'lishini, ularning dinda o'zib ketishini, din uchun qilgan qurbonliklarini zikr etdilar. Shunda Habob ibn Munzir Xazraji qarshilik bildirib, muhojirlardan xalifa bo'lishini biz tan olmaymiz dedi. Ammo agar sizlar shu fikrda turib olgan bo'lsangiz, unda bir amir sizlardan bo'lsin, bir amir bizdan. Hazrat Umar deydilar, o'ylanib gapiring. Siz bilmaysizmi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir vaqtning o'zida ikki amirning bo'lishi joiz emas deb marhamat qilganlar. Hazrat Muslim Maud radhiyallohu ta'ala anhu davom etib shunday deydilar. Bundan ma'lum bo'ladiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xilofat tizimiga izoh bergan hadislar bor edi. Ammo u zot sallallohu alayhi vasallam hayotliklarida sahobalarning o'y fikri u tomonga burilmadi. Bunda Hazrat Muslim Maud radhiyallohu ta'ala anhu oldin zikr etgan ilohiy hikmat bor edi. Demak, Hazrat Umar dedilar, bir amir sizlardan bo'lsin, bir amir bizdan bo'lsin degan talab aqlan va shar'an hech joiz emas. Biroz bahs munozaradan so'ng Hazrat Abu Ubayda o'rnidan turib olib, ansoriylar e'tiborini tortib shunday dedi: Sizlar Makkadan tashqarida iymon keltirgan birinchi qavmsizlar. Endi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafotlaridan so'ng
din talabini o'zgartirgan birinchi qavm bo'lmanglar. Bu gap odamlarga qattiq ta'sir qildi. Bashir ibn Sa'd Xazraji o'rnidan turib, o'z qavmiga shunday dedi: bu kishilar rost gapirmoqda. Biz Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qaysi xizmatni qilgan bo'lsak, qanchalik yordam bergan bo'lsak, u dunyoviy maqsad muddao uchun emas edi. Na undan so'ng bizga hukumat topilsin uchun edi, balki biz Alloh taolo uchun qilganmiz. Demak, savol bu yerda kimning haqqi, amir bizning yoki ulardan bo'lish to'g'risida emas, balki savol shu yerda islomning ehtiyoji to'g'risidadir. Shu jihatdan muhojirlardan amir tayinlanishi kerak. Zero ular payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga uzoq muddat bo'lganlar. Bu haqida biroz vaqt bahs munozara bo'lib turdi. Ammo yarim soat, bir soatdan so'ng muhojirlardan birontasini xalifa tayinlash kerak degan fikrga ham fikr bo'lishdi. Chunonchi Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar va Hazrat Abu Ubaydani bu mansab uchun taqdim etdilar. Hazrat Abu Bakr o'zlari Hazrat Umar yoki Hazrat Abu Ubaydaga bay'at qilishga aytdilar. Ammo ikkalasi inkor etib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlarining betoblik kunlarida kimni namozga imom qilgan bo'lsalar va kim muhojirlardan eng yaxshisi bo'lsa, biz unga bay'at qilamiz dedilar. Hazrat Umar deydilar: Hazrat Abu Bakrning to'liq nutqi juda ham yaxshi edi. Ammo uning bu gapi menga yoqmadi. Ya'ni Hazrat Abu Bakr Siddiq, Hazrat Umar yoki Hazrat Abu Ubaydaning nomini taqdim etgan. Hazrat Umarga o'z nomining taqdim etilishi yoqmadi. Hazrat Umar deydilar: Xudoga qasamki, Hazrat Abu Bakr nomimni taqdim etganlarida ahvolim shunday ediki, men Abu Bakr mavjud bo'lgan qavmga amir bo'lishimga qaraganda mening boshim olib tashlansa, toki o'lim menga biror gunohga yaqinlashishga yo'l qo'ymasin, bunisi menga yoqimliroq edi. Ya'ni Hazrat Abu Bakrning maqom martabasi shunday yuksakki, uning mavjudligida meni amir qilinishim mumkin emas. Shu narsa menga yoqmadi, qolgan barcha nutqi yaxshi edi. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu ta'ala anhu davom etib shunday deydilar: qisqasi barcha muhojirlar bay'at qilishdi. Hazrat Umarning muhojirlardan eng yaxshi kishisiga bay'at qilamiz deyishning ma'nosi shu ediki, bu mansab uchun Hazrat Abu Bakrdan munosibroq boshqa hech kim yo'q. Chunonchi Hazrat Abu Bakrga bay'at qilina boshlandi. Birinchi Hazrat Umar bay'at qildilar. So'ngra Hazrat Abu Ubayda bay'at qildi. Undan keyin Bashir ibn Abu Sa'd Xazraji bay'at qildi. Ulardan so'ng Aws va Xazraj qabilasidagi boshqa kishilar bay'at qilishdi. Odamlar shu qadar jo'shqinlandiki, Sa'd u payt betob bo'lgani bois o'rnidan tura olmas edi. Uning qavmi uni ustidan bosib o'tib bay'at qildi. Chunonchi biroz vaqt ichida Sa'd va Alidan tashqari barchasi bay'at qilib olishdi. Hattoki Sa'dning o'z o'g'li ham bay'at qildi. Hazrat Ali bir necha kundan so'ng bay'at qildi. Chunonchi ba'zi rivoyatlarda 3 kun deb zikr etilgan, ba'zi rivoyatlarda esa 6 oydan so'ng bay'at qildi deb qayd etiladi. 6 oy muddat qayd etilgan rivoyatda shu narsa ham yozilganki, Hazrat Fotimaning betobligi bois qarab turgani uchun Hazrat Abu Bakrga bay'at qila olmadi. U zot raziyallohu ta'ala anhu bay'at qilish uchun kelganida Hazrat Fatima betob edi. Shuning uchun bay'atdan kech qoldim deya uzr so'radi. Demak, u payt barchasi bay'at qilib olishdi. Hazrat Urva ibn Zubayr rivoyat qilib shunday deydi: Alloh taolo Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni vafot ettirganida odamlar u zot sallallohu alayhi vasallam ustidan yig'ladilar. Ular dedilar: Xudoga qasamki, biz u zot sallallohu alayhi vasallamdan oldin o'limni tilar edik. Zero biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan so'ng fitnaga tushishdan qo'rqar edik. Hazrat Ma'an dedi:
Xudoga qasamki, odamlar biz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan oldinroq o'lganimizda yaxshi edi deb aytayotgan edilar. Ammo men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan oldin o'lishni xohlamas edim. Zero men payg'ambar sallallohu alayhi vasallam vafotlaridan so'ng ham u zot sallallohu alayhi vasallamni hayotliklari paytida tasdiqlaganlaridek u zot sallallohu alayhi vasallamni tasdiqlamoqchi edim. Ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni tan olib, u zot sallallohu alayhi vasallam vafotlaridan so'ng u zot sallallohu alayhi vasallam bashorat qilgan xilofat tizimini ham tasdiqlamoqchi edim. Hamda munofiq va murtadlarning makr hiylalaridan saqlanmoqchi edim. Demak, ana shu iymon me'yorini har bir Ahmadiy o'zida mujassamlashtirishi lozim. Bir rivoyatga ko'ra, Hazrat Ma'an Hazrat Xolid ibn Valid bilan birga payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan so'ng murtad hamda isyonchilarni jazolashda ishtirok etgan. Hazrat Xolid ibn Valid 100 ta otliq bilan birga Hazrat Ma'anni Yamama tomon lashkarning oldingi qismi sifatida jo'natdilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hazrat Ma'an va Hazrat Zayd ibn Xattob o'rtasida birodarchilikni o'rnatgan edilar. Ikkala sahoba Hazrat Abu Bakr Siddiq xalifaligi paytida Yamama jangida 12-hijriy yili shahid bo'ldilar. Alloh taolo har bir Ahmadiyga nubuvat maqom martabasini tanib olishga kuch-quvvat bersin. Yana xilofat bilan ixlos va vafo aloqasini o'rnatishga imkoniyat ato etsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر